Baralarda so'rashamiz edi. Борцовский захват ga kiramiz. Birinchi отработка miz va борцовский захват yurimiz aylanib, mana захват ini и mana hop, o'zimga tortyapman, muvozanatdan chiqaryapman. Mana qaysi oyoq oldida turibdi o'sha. O'ng oyoq oldida turibdi. Hech narsa qilmayman. Mana shu turgan holatimda mana man qo'lim o'zi to'g'ri turibdi. Orqadagi oyog'imni oldiga olib kelamanda, yaqinroq olib kelaman, yaqinroq olib kelaman. Bu qo'limni mana shunday ushladim. Qo'li bo'ynimga chiqib ketmayapti, ko'kragimda turibdi. Endi ani orqadagi oyog'im bilan mana bunaqasiga tepmayman, mana oyog'imni tagiga qo'yyapmanda, ko'taraman. Yelkam bilan ham bosyapman. Борцовский захват da yurimiz, mana kurashyapman. Mana hop, oyog'i chiqdi mana, bitta oyog'i chiqdimi? Endi mana hop, ketdi. Bu qo'lim bilan mana ushladim qo'lini. Narigi oyog'im bilan olib kelaman, yelkam bilan bosaman. Yana ishlayapman, ishlayapman. Mana hop, mana endi bu oyoq chiqadi. Hop. Ishlayapman, ishlayapman. Hop. Shuni hozir отработка qilamiz galma-galmada.